Haqiqiy avtomobil sevadigan akalarga shu video. BMW E46 Coupe yaponskiy versiyasi Dubaydan olib keltirilgan va shu mashina Nürburg ringda yurgan. Mashina 2004-yil 3 litrli dvigatel bilan jihozlangan. Endi qizuv taraflardan o'tamiz va aytgancha videoni oxirisida ovozini eshitasizlar. Ahamiyat beryapsizlar, oyna bezramishni. Hozir yangi mashinalarda dup opsiya hammasi aytadi. 2004-yilda BMWda shunaqa texnologiya uje bo'lgan. Va lukni ham ko'ryapsizlarmi? 2004-yil haligacha ham hozirgi mashinalarda luka yo'q. Orqa o'rindiqda ham oyna ochiladi. Kupelarda ko'pincha mashinada unaqa bo'lmaydi. Abduf, abagrev polностью mashina zavod holatda turibdi. Bagajida zo'r narsani sizlarga ko'rsataman. Bagaji alohida dunyo, chunki bu yerda CD-RV bor. Esingizda bo'lsa CD disklarni qo'yasizlar. Mana shu yerda 6 ta CD disklar qo'yiladi. CD-RV nima deyapti? Kimdir eslaydimi? Va ya'ni zo'r narsalar, instrumentlar haqiqiy BMW'larniki. Endi oddiy shu komplektni menimcha 200-300 dollar по-любому turadi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Salon qismidan tez o'tib olamiz. Zavod holatda saqlab qolingan mashina aytgancha 2004-yil, yana aytib qo'yaman. Bu yerda hamma ilg'or texnologiyalar o'sha paytda shu mashinaga o'rnatilgan. Datchik sveta, datchik dajda, hamma datchiklar bu yerda bor. Ko'pchilik mashinada haligacha ham yo'q shunaqa narsalar.